eritmalar yetmish oltinchi test o'zbekcha to'plamda yetmish to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi bir yuz yigirma gramm magniy sulfatning to'yingan eritmasiga ikkiyu to'rt gramm quruq tuz qo'shib qizdirildi boshlang'ich haroratgacha sovutilganda to'rtu sakkiz gram magniy magni sulfat to'rt molekula suv cho'kmaga tushdi dastlabki eritma konsentratsiyasi qanday bo'lgan demak birinchi bo'lib demak 120 g yigirma gramm eritmaga ikkiyu to'rt gramm quruq tuzni qo'shamiz bunda bir yuz yigirma ikkiyu bir yuz eritma hosil bo'ladi demak boshlang'ich haroratgacha sovutilganda to'rtyu sakkiz gram magniy sulfat 4 molekula suv ko'rinishidagi tuz cho'kmaga tushgan endi boshlang'ich haroratgacha ketirilganda nima jarayon sodir bo'ladi bitta eritma bor to'yingan eritma aytaylik unga bu eritmada uh, yigirma foizli eritma aytaylik 80 gramm suvga 20 gramm tuz to'g'ri keladi agar bu eritmaga ortiqcha tuz qo'shadigan bo'lsak qizdiradigan bo'lsak ortiqcha tuz eriydi lekin dastlabki haroratga keltirganimizda yana o'sha sakson grammga 20 gram to'g'ri keladigan yigirma foizli eritma hosil bo'lishi kerak demak mana bu ikkiyu to'rt ortiqcha tuz to'rtu sakkiz cho'kma cho'kmani ichida bor ikkiyu to'rt va ikkiyu to'rt gramm bu magniy sulfat magniy sulfat ikkiyu to'rt gramm biz o'zimiz qo'shgandik to'g'rimi ortiqcha mana bu qo'shilgan tuz demak boshqa ikkiyu to'rt gramm yana cho'kmada paydo bo'lyapti bu demak eritmani ichidan chiqayotgan dastlabki eritmani ichidan chiqayotgan moddalar suv va tuz dastlab bir yuz yigirma gramm eritma bor edi ikkiyu to'rt qo'shdim massa bir yuz yigirma ikkiyu to'rt bo'ldi endi keyin cho'kma tushgandan keyin eritmani massasi bir yuz o'n yettiyu olti bo'lib qoladi bir yuz yigirma bo'lmaydi ikkiyu to'rtga kam bo'ladi nima sababdan dastlab bir yuz yigirma edi nima sababdan ikki yu to'rtga kamaydi chunki ikki yu to'rt gramm qo'shilgan quruq tuzni quruq tuz bilan birga eritmadan demak to'yingan eritmaga to'g'ri keladigan ma'lum bir miqdorda tuz va suv cho'kmaga tushdi to'yingan eritmaga to'g'ri keladigan proporsiyada cho'kmaga tushadi nima sababdan bunday bo'ladi chunki hosil bo'layotgan eritma ham to'yingan eritma tasavvur qiling bir yuz yigimagramm eritmadan ikki yu to'rt gramm boshqa bitta eritmani ajratib olyapsiz bu ikkiyu to'rt grammlik eritma ham yigirma foizli eritma bir yuz yigirma gramm eritma ham yigirma foizli eritma hosil bo'lgan eritma ham yigirma foizli bo'ladi o'shanda ya'ni yigirma agar taxminan yigirma foiz endi yani, hozir bilmayman necha foizligini bu masalada shunchaki aytyapman agar to'yingan eritma yigirma foizli bo'lsa deb to'yingan eritma xohlagan foizli bo'lishi mumkin demak bitta eritmadan o'sha eritmani foiziga teng bo'lgan boshqa eritma ajratib olsangiz yana xuddi shunaqa eritma hosil bo'ladi masalan yuz gramm ellik foizli eritma undan ellik gramm ellik foizli eritma ajratib olsangiz hosil bo'lgan boshqa ellik gramm eritma ham ellik foizli bo'ladi demak bu yerdagi ikkiyu to'rt gramm moddani foizi ikkiyu to'rt gramm tuz va suvni foizi dastlabki eritma bilan teng ho'p magniy sulfatni massasi 120. yuz yigirma molekulyar massasi to'rtta suvni massasi bo'lsa demak 72. ikki yetmish ikki bir yuz yigirmaga yetmish ikki to'g'ri keladi endi bir yuz yigirmaga yetmish ikkini qo'shadigan bo'lsam bir yuz to'qson ikki bo'ladi bir yuz to'qson ikki ichida bir yuz magniy sulfat bo'ladi yoki yetmish tuz bo'ladi magniy sulfatdan ketaylik bir yuz yigirma bo'lani to'rtu sakkizni ichida qancha magniy sulfat bo'ladi buni hisoblaymiz birinchi demak bu yerda uch gramm chiqadi uch gramm ikkiyu to'rt grammni biz o'zimiz qo'shgandik dik uch grammdan ayiradigan bo'lsam ikkiyu to'rt grammni qolgan nolu olti grammi qolgan nol olti grammi bu eritmani ichidan tushayotgan tuz endi eritmani eritmadan tushayotgan tuz va suvni umumiy massasi ikkiyu to'rt edi bu ikkiyu to'rtdan ayiraman nolu oltini demak bunda kelib chiqadi biru sakkiz suv demak eritmada biryu sakkiz suvga nolu olti tuz to'g'ri keladi yoki Uh, sh sh shunchaki foizini topsak ham bo'lardi dastlabki eritma konsentratsiyasi qanday de bo'lgan deyapti bu yerda qaysi konsentratsiya ekanligini ham aytmayapti birinchidan uh, ruscha variantda esa aytilyapti foiz konsentratsiya ekanligi demak ruscha variantdan bilab olishimiz mumkin buni foiz konsentratsiya ekanligini yaxshi ham faqat o'zbekcha variantini ishlamayapmiz ho'p endi foiz konsentratsiya topish uchun osonroq bitta variant taklif qilaman biz bilamiz demak 0,6 tuz borligini va 2,4 umumiy massa 2,4 cho'kmaga tushgan umumiy massa eritmadan tushgan ichida 0,6 tuz bor demak bu 1 taqsim ga teng 25%. Faiz. 25% 025 chiqadi bu yerdan 100% ga ko'paytirsam 25% C variant bo'ladi javob masala ozgina uzun bo'lib ketgan bo'lishi mumkin o'zi juda judayam qiyin masala emas osonroq masala faqat mana shu ichida sodir bo'layotgan jarayonlarni tushunsanglar judayam oson ishlasanglar bo'ladi bu masalani